Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va ushbu videoni ko'rib turgan aziz muxlislar, siz bilan Jamshid Naimov 24 soat TV kanali. Azizlar, hozirgi kunlarda yil yakuniga yetib oldinda futbol yaqinlashib kelgani sari har xil gaplar tarqalishda davom etmoqda. Har xil gaplarni uchratish hammamizni oramizda oddiy holga aylanib qoldi va bu hollardan biri patin deysiz, ikki qaraysiz registratsiya, keyin qaraysiz patin berilmasligi va boshqa shunga o'xshash holatlar juda ham ko'payib ketganligi sababli kommentariyalarimizda ham mana bu 2008-yil kiritilmas ekan degan gaplar ham tarqalib ketibdi. Azizlar, birinchi navbatda aytib o'tmoqchi edimki, hali 2018 kelsin, hali oldinda ko'p vaqt bor, buni hammasini hali peshonda borni ko'z ko'radi degandek, oldinda hammasi hali bo'lmasdan turib quloch shart emas, bu haqida e'lon xabar yo'q. Lekin shunday bo'lsa-da, men sizlarga aytib ozgina bo'lsa-da xotirjamlik va taskin bermoqchiman bu holatda, chunki bundan balki misol uchun ko'pchilik bilar, lekin hech qachon Rossiya tarixida bo'lmaganki, hali o'tgan safar ham futbol bo'ldi, misol uchun saralash bosqichi, u paytda ham kirib kelganingizdan so'ng bir kun ichida registratsiya qilib, keyin ishlaringizni yuritsangiz bo'laverardi, lekin chegarani yopib qo'yib kiritish taqiqlab qo'yilmaydi. 2008-yil, tasavvur qiling, bu yerda jahon chempionati bo'lgandan keyin butun dunyodan xalq keladi. Bu degani o'zbeklar kiritilmaydi yoki tojiklar kiritilmaydi degani emas, butun dunyo keladi. Butun dunyo keladi azizlar. Shu sababli sizlarga aytmoqchi bo'lganim, ozgina sizlarni savollaringizga oydinlik kiritdim. Agarda sizlarga qandaydir bir foydasi tekkan bo'lsa, bu rolikni albatta ma'lum baholab o'ting, videolarimiz tarqalsin, ko'pchiliklarga yetib borsin. Azizlar, hech qachon bunaqa narsa bo'lmagan. Jahon chempionati yaqinlashgani, bu naborot odamlar bu yerda butun dunyodan kirib keladi va shu payt kirib kelgan payt ularning tinchligini saqlash uchun hozirgi paytda nazorat ketmoqda. Shu nazorat, ya'ni reyd tozalash, har xil bo'lar bo'lmas insonlardan, ya'ni har xil noxushliklardan qochish sababli shu narsa tozalash olib borilmoqda. Shuning uchun ogoh bo'ling, ehtiyot bo'ling va albatta hech qachon savollaringizda adashmang. Azizlar, hayotda har narsa bo'ladi, hammasi peshonadan bo'ladi, ko'z ko'radi va siz bilan biz doim birga bo'ladi. Azizlar, keyingi videolarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling.